To'y bazmidan larzaga kelar osmon. To'y bilan orasida ushbu xonadon, ko'ring ikki yosh bo'lib jonajon, to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar muborak. Hurmatli aziz mehmonlar, guvohi bo'lib turganingizdek, bugun hayotda juftlik nasibasini topgan kelin kuyovlarimiz albatta o'zlarini shohona taxtlarida. Ilohim, kelin poshsha tushgan xonadonlari gulzor bo'lsin, tushgan xonadoni chin bekasi bo'lsin. Xudo xohlasa, kelasi yillarda to'rt muchasi butun, solihu soliha farzandlar yaratgan Egam ato etsin. Og'zimizda shirin bo'lak kalomdan boshlab, assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum, azizlar, assalomu alaykum, yaxshilar. Jamiki mana shu fayziy dargohga, Allohning nazari tushgan xonadonimizga o'zlarini yaxshi niyatlari, qutlug' qadamlari bilan qadam ranjida qilgan barcha aziz mehmonlarimizga qadamlaringizga hasanotlar tilab, xush kelibsiz deymiz. Bugungi kecha, bugungi tantana avvalo mehribon onajonlarimizga, duogo'y otajonlarimizga, barchamizga, kelin kuyovlarimizga bugungi oqshom, bugungi tantana muborak bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlar, bugungi oqshomimizda albatta siz azizlarni uzoq kuttirmagan holda eslatib o'tamiz, bugun Hayot tantanalar saroyida, qolaversa, Alisher akamizni, Kamuna opajonimizni dargohlarida diydor shirin va albatta bugungi oqshomimizning sababchilari, shahzodasi va malikasi Nishonali, Ma'mura, hurmatli kelin kuyovlarimiz, bir biringizga bergan ahdingiz muborak bo'lsin. Bugun mana shu yaqinlar davrasida miriqib nishonlayotgan baxt oqshomingiz muborak bo'lsin. Oila saltanat sarhadlariga qo'ygan dastlabki qadamlaringiz qutlug' kelishidan umidvormiz. Hurmatli aziz mehmonlar, bugungi oqshomimizda albatta badiiy demonchasini ochib berish uchun xonadonimizni qadrdonlari Ashurboy akalarini badiiy davramizga taklif qilamiz. Ular o'zlarini yaxshi niyatlari, duoyi oq fotihalari bilan bugungi oqshomimizni ochib bersalarda, undan keyin badiiy davramizni o'yin kulgular, tabrik so'zlar bilan davom ettirsak. Hurmatli aziz mehmonlar, Hayot tantanalar saroyi oshpazlari tomonidan tayyorlangan mazali somsalarni sizlar uchun tortiq qiladilar.